Kobut loyim bor do'stlar. 10 ming bo'lib ketsin. Bosh tushdi. Bu ranglar 9 ming dollar bo'lib ketsin. Bosh tushdi. 10,500 bo'lib ketsin. Bosh tushdi. Loyim 7,800 bo'lib ketsin. Bosh tushdi. Trekkerlar bor, trekkerlar bo'lsin. 12 ming bo'lib ketsin. Arzon bo'ladimi yo'q, shuni ayting. Ajonib, shunaqa arzon qilib beraman, narxni ham sizga ketadi. Aka, necha kunga bo'ladi sindirasiz? 1 hafta. 5 kun, 7 kunga. 1 hafta. Bu full variant. Full variant. 24. 24. 17 kun qilib berasiz narxga? Assalomu alaykum qadim do'stlar, yaxshimisiz, chachamisizmi? Assalomu alaykum aka. Assalom. Shu gaflar aka 10 ming bo'lib ketsin aka. 6 ming, 7 ming bo'lib ketsin mashina. Xalqqa bo'lsin aka. Yutoshlarga bo'lsin. Naqa tushib, loy, Alloh omin qorak. Alloh omin, Alloh qasr qorog'imizga baraka bersin, martaba bundan ham ulug' bo'lsin. Narxlar bor-ku, bosh tushdi. Omin, Alloh akbar. Kelyapti. Hammasi. Faqinglar bu to'lib ketdi galasiklarim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar jigarlarim? Ancha bo'ldi sizlarni ko'rmaganim. Ya hurmatli assalom. Jigarlarim. Aka, yana sizlar xonajonlaringiz sog'mi? Akmalob yaxshimisiz? Zo'rmisizlar, xonajonlar? Sizlar yaxshimisiz? Akajonim, zo'rmisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Mana shu inson ko'p bo'ldi kelmadi. Aziz toshlar, bizlarni bilasizlar, vodiyda xudo xolasa inshaalloh duoda bo'linglar, vodiyliklar, alohida duodamiz hammasimiz. Kechu sizlarga ham avtokredit berilsin, Xorazmga ham, Qoraqalpoqqa ham bo'lsa xudo xolasa bo'lsa. Chunki hech kimni 12 ta viloyatda ajratmaymiz. Faqat bitta davroni kutyapmizki, bersin. Avvalambor hammalaringizga assalomu alaykum aziz toshlar va musofirlar. Bilasizlarki, bu salonimni ochishimdan maqsad, bilasizlar, har doim aytib o'tib ketaman, musofirlar va yurtdoshlarim uchun ochganman. Nima uchun? Bugun mana mashinani tan narxini sizlar savol berasizlar, men javob beraman. Chunki har bitta avtomashinani narxini, hammasini, ma'lumotini beraman. Aka, xalqda shunaqangi savollar bor, o'sha savollarni sizga yetkazamiz. Inshaalloh akajonim. Aka, misol uchun oddiy hozir Kobultdan boshlaydigan bo'lsak, men bozorda yuraman. O'tgan haftaning hisobiga Kobult 13400 ga baraka bo'lmadi, lekin 13500 ga sotilyapti. Akajonim, men hozir hammasini batafsil ma'lumotini beraman, har bitta avtomashinani. Sizga arzon bo'ladimi, shuni ayting. Akajonim, shunaqa arzon qilib beraman, narxini ham sindiraman, avtokreditini ham xudo xolasa shunaqa qilib beramanki, bo'lsa, mana bu yurtdoshlarga bo'lsa deganda, chunki ko'p kishi kelyapti-da, mana aka dedilarda 13400 qilib beramiz, 13500 deb 13910 uryaptilar. O'sha uchun men aziz yurtdoshlar, musofirlar, sizlar menga fakt bo'lsa agar, o'sha borgan salonlaringdan grafikini olib kelinglar, tamom. Fakt shuni ko'rsatadi. Men solishtirib ko'rsataman. To'g'rimi yo'qmi? Gap yo'q. Fakt shuda bo'ladi. Shu joyga bitta narsani aytib keting. Ayting aka. Akmal aka, hozir video boshida aytyapsiz aka, bo'lmasa vodiyliklarga hozirda avtokredit yo'q deyapsiz, to'g'rimi aka? Valyut quyida. Umuman kredit yo'q. Borini aytish kerak. To'g'ri. Endi bitta narsani aytay aka. Lekin vodiylik hozirgi hozirgi kunda avtokredit yo'q bo'lsa, lekin vodiyliklar uchun tan narxidan arzon qilib berasiz. Akajon, narxga kelsa bor-ku, o'zini pulidan ham kamiga beraman. Chunki kelsam vodiyliklar, ular ham jigarlarim. Joyga kelgan 100 talab mashina sotganman. Joyga kelgan 1000 talab mashina sotganmiz vodiyga. Joyga kelgan akajonim, bizlar shu avtokreditni boshlaganimizda vodiyda ko'p kelmardi. Chunki keladilar. Hamma keladi, hamma 12 ta viloyat keladi. Men hammasini bir xil mashina, bir xil urvinda ko'raman. Nima uchun? Hammasini o'zini o'rni bo'ladi akajonim. Bizlar agar meni qo'limda bo'lsa, jonim bilan-da akajonim. Aka, narxlar ko'tarilib pastga tushyapti. Akajonim, tushyapti. Aka, narxlar loyim tushsin. Loyim bor-ku. 10 ming bo'lib qolsin. 8 ming bo'lsin qobi. Gentralar aka, 9 ming bo'lsin. Bo'lsin akajonim. 9 ming bo'lsin aka. Xalqqa bo'lsin akajonim. Xalqqa. Chunki endi xudo xolasa shu yil ekin tekinlarimiz zo'r bo'lsin, xalqimiz puldor bo'lsin inshaalloh. Har bittasini uyida bor-ku. Bitta Gentra, bitta Tracker, bitta Kobalt, nevaralari qayda yursin? Aka, sizni qilib, to'g'risida men 6 ming shuni tinglayman. 6 ming bo'lsa qani edi, 6 ming. Mana akajon bo'lsin, bizning yurtimizga bo'lsin. Bo'lsin, hammaga bo'lsin. Hammaga bo'lsin. Xalq maza qilsin. Maza qilsin akajonim, maza qilsin inshaalloh. Nima? Bo'lsa shular uchun qilib beramanki, inshaalloh bo'lsa shularga bo'lsin. Nima? Ozgincha bo'lsa ham hissa qo'shilsin. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Akajonlar, nimadan boshlaymiz, aytinglar. Bitta narsani sindiring aka, narxlar arzon qilib bering bo'ldi. Aka, qarang, biz ko'p narsani xohlamaymiz aka. Bizga faqat xalqimiz, biz o'sha biz qancha bizlar ashaddiy muxlislar bor, sizni videomiz ko'radi, bizga ishonib keladi ertaga. Aka, biz uyalib, siz uyaltirib qo'ysangiz aka, hamma patchka bizga atiga qiladi. Aziz yurtdoshlar, biz aka o'shaning uchun uyaltirmaslik uchun aka sizga kelamiz aka, qarang, mana shu Kobultlarni xalq uchun
eng arzon narxlar. Aka shunaqa narxlar bor, aka. Bitta Cobalt deyman aka. Aka menda Jetra bor, Tracker bor, Damas bor aka. Hatto oki hurmatli obunachilar, mana Akmal aka, kelar Amalbek avtosalonida rabochi, ya'ni probegli mashinalarim bor. To'g'ri Akmal aka? Aka necha kunga bo'ladi sindirasiz? 1 hafta. 5 kun, 7 kunga. 1 hafta. Bu boshda aytib qo'yiligi. Mana shu bugundan ketdi. 24-gacha. Ketdi 24-gacha. Aka, uverim bo'lmaydi. Qarang, uverim O'zbekiston bo'yicha eng arzon avtosalon, bir hafta eng arzon avtosalon mana shuda. Amalda o'zi amalda avtosalon. Uverim desak bo'ladimi? Aka, fakti bilan ko'rmaganmisiz? Fakt bilan ko'rganman aka. Ko'rmaganmisizlar? Hammalaring ko'rgansizlar. Hozir guvohi bo'lamiz aka. Guvohi bo'lasizlar inshaalloh. Ko'rgan joyimiz. Shunday. Bo'lmasa keling, qani ketdik. Hammasini batafsil shunaqa tushuntiraman, hozir ko'rasizlar. Bir avtomatlarni qarang, bir 10 kunlik bir narsani tushuntiray aka. Qo'lingizda grafika berib turing. Qaranglar, hurmatli obunachilar. O'zbekistonda qaysi voyda ko'rayotgan bo'lsanglar ham Akmal aka videoda bosh o'z va'da beryapti. Uni grafikani qolgan salonlardan olib kelsin deyapsiz-ku. Olib kelgandan keyin qo'liga bersin Akmal aka. Mana u solishtirib. Qolgan avtosalonda mana shunaqa ekan. Siz va'da berdingiz-ku, gapirdingiz aka. Endi javob qilib qo'ying. Shundan arzon chiqarib bering desa, xudo xolasa. Berganlarim ham bor. Gap yo'q. Aka olib kelyaptilar, aytayapman-ku. 3400 dollar bilan deyaptilar, kelyaptilar, mashinani tannarxini dvayna urgan. Gap, nech pul zarariga beramiz aka qolganlarga? Kesinlar, aka 200. 300 qoladi, 200 farq. Akalar 13 dan bering. Minusiga Akmal aka akalar 7 kunga narxlarni bozorga ham qolgan joylarga ham nisbatan sindirib pajirib tashlayman deyapti. Gap yo'q aka. Maydalaymiz aka. Boshlaymizmi? Inshaalloh. Aka, boshlang qancha? Bemalol, bilasizlar. Avtomatni 12900 dan 13000 qo'y. 12500 dan qilib bering mana. Bilan ko'rsak, yuringlar trekkingga boshlaymiz. Ketdik. Boshlang. Qaranglar. Bismillahir rahmanir rahim. Avvalo xudo. Mana Tracker avtomashinamiz. Aziz toshlar, full pozitsiyasi, premier deydilar, bilasizlar? Panorama tom o'zini o'zi parkovka qiladi, eng full pozitsiyasi Trackerimizni. Aziz toshlar, qaranglar, qanaqa pulda chiqaryapman? Bunaqa pulda yo'q, lekin men qilib beraman sizlarga. Avtomashinamiz. Qaranglar, aziz toshlar, mashinamizni bosh to'lovi 4550 dollar bilan. 4550 dollar bilan O'zbekistonda yo'q. Chiqarib bera olmaydi. Aylanib kim kelinglar meni salonimga. Meni salonimga solishtirib kim kelinglar 4550 dollar bilan nomeringacha qadab beraman. Oylik to'lovi 448 dollardan. Tracker avtomashinamizda. Necha yilga beryapsiz aka? Buni 5 yilga. 5 yilga. Masalan, 3 yil bilan 5 yil 100 dollar sug'urtasiga farq qiladi. Qolgan narsaga farq qilmaydi. Solishtirib ko'rsinlar akajon. Masalan, 5 yilga olib 6 oyga yopsin 6 oylik foiz. Biriga yopsin biriga. Akmal aka, bu full variant. Full variant. 24. 24. 17 ming qilib berasizmi? Naqdga? Naqdga aka. Ko'chada qolib ketmaydi, va yaxshi. Aka, narxlarni. Aka, agar naqdga olatgan bo'lsalar bor-ku, yo'q narsa bu narsa 19.5 ming qadar. Yo'q. Ha, 19.5 ming aka bermaydi. Ha. Aylansinlar. Men Greta bir oy oldin 20500. Bu joyda aylansinlar, o'sha narxda qotgan 20 ming. Loy 17 mingga tushib ketdi do'stlar. 9500 dollar trekkerda kelar, maslan mashina. Bemalol aylanishlar. Agar avtokreditga bo'lsa, agar yana ham aytib o'tib ketaman, tannarxini ko'ringlar, grafikini 19800 qilyapman aka jonim. 19800 tannarxi. Aka, men bittasi, alo, mashina purshi aka keldi-da. Aka, ishonasizmi dedim, 1000 dollar ziyoniga beryapman dedi. Aka jonim, endi nima deysiz? Bo'lsa shularga olib chiqib, 1000 dollar ziyoniga beryapman. Bo'lsa shularga bo'lsin aka jonim. Azgincha bo'lsa qissamiz qo'shilsa. Endi mana katta bo'lsa. Sani qo'shing aka. Xalq duosini o'ray aka. Inshaalloh aka. Kam yeng, hamisha yeng aka. Gentra. 200. Gentramiz full varianti. Hop, orasi. Full varianti degani bilan aka jonim, Gentra bilan Gentraning farqi bo'ladi. Men aziz toshlarimga endi bir xillari Gentra degan bilan Gentrani tushunish kerak aka jonim, qo'shing aka. Bu Gentrani eng full pozitsiyasi. Aziz yurtdoshlar, musofirlar, nima uchun? Nol prodikt. Men aka jonim bir minut, men hozir sizga hamma ma'lumotini beraman. Mana bu eng full pozitsiya Gentra deyiladi. Bunda ekomomizer bor. Aziz do'stlar, musofirlar, men ko'rsataman. I, kim full Gentrani orqasi tonirovka bo'lmaydi. Style mana bu deyiladi. Mana bu hozir men sizga ikkita pozitsiyasi ham bor. Ikkita pozitsiyasini ham tushuntirib o'taman aziz do'stlar sizlar uchun. Qaranglar. Full deganda akajonim, boshqa salonlarga boringlar, mafoni yo'q. Ko'ringlar. Mana hammalaringiz olinglar. Hammalaringiz olinglar. Mashinani sportdan ko'ringlar, ko'ringlar. Full pozitsiyasida aziz toshlar. Full pozitsiyada Gentrada orqa oynasi ham tonirovka bo'lmaydi. Bilib qo'yinglar. Aziz toshlar. Full pozitsiya Gentrada mana orqa oynalari ham tonirovka bo'lmaydi i mikrofoni ham bo'lmaydi. Fullda hamma narsasi bo'ladi. I mana aka jonim. Qarang. Endi aka jon, odamizot
bitta molini sotyaptimi? O'sha molini o'sha insonga oqlab sotish kerak. Nima uchun? U insonga tushuntirib berish kerak. Nimasi bor? U odam nima yotdi? Nima qilyapti? Noto'g'rimi akalar? To'g'rimi? O'sha molimni men shu insonlarga tushuntiryapmanki, qanaqa pozitsiyasi? Chunki o'sha inson o'sha salonga borganida so'rasin, qara shunaqa mashina qilib beradimi? Bitta Amalbek avtosalon qilib beradimi? Aka, 24 full eng zo'ri. Ha. 15 ming dollar. Akajon, qarang aka. Mana bu kelinglar endi. Mana Gentra'ni full pozitsiyasi mana bu bo'ladi. Men sizga hozir ikkita pozitsiyasi bor, uni ham tushuntirib o'tib ketaman. Full deganda Gentra'da ekspertda mana bu yozuv bo'ladi kapotlarda. Olinglar, hammasini ko'rsin ular. Ko'rib hammasini. Keyin sirlar fosh bo'ldi. Sirlar fosh bo'ldi degani. Keyin mana bu economizer bo'ladi. Gentra'da mana economizer bo'ladi. Benzin ekonomizer. 15 demaydi-yu, 10 tamroqida. Ana shunday. Economizer deganda bu style gazga mos tashilgan ekspert qora katta bolalarda mashinasi mana bu bo'ladi akajonim. Bu 300-400 dollar qimmat yuradi bu akajonim. Lekin aziz yurtdoshlar uchun, musofirlar uchun mana shu avtomashinamni bozorda ko'rsinlar, bunaqa narxga qilib bermaydilar. Akajonim, qarang, xurshid aka. Bosh to'lovi 4850 dollar. 4850. Nomeragacha qadab beraman. Ortiqcha 10 dollar rasxati yo'q. Oylik to'lovga kelsak 364 dollar tashkil qilyapti. Ana bu. Bo'lsa shularga bo'lsa. Agarda naqdga kelaman desalar, aziz yurtdoshlar, musofirlar, bozorga boringlar, 17200, 17100 dan bu avtomashinani kam bermaydi. Sizlar uchun naqdga bo'lsa agar bor-ku, 16800 beraman. 16800 ga yo'q. 16800. 16800 beraman. 16800 ham demaymiz, he? Dedingda o'tkizdi. 16800 o'rganib olaylik. Aziz yurtdoshlar, full pozitsiyasini ko'ryapsiz. Endi aziz yurtdoshlar, mana bu yerda hozir pravegli jentlar bor. Akmal aka, aka savollar bor, shoshilmang, jon aka. Obunachilar bilan birdaki dildan suhbatlashaylik, to'g'ri. Faqat mashinalarni gapiryapsiz. Gapiring, gapiring. Aka qarang. Avtosalonimizda notarius xizmati, bank xizmati barcha shu yerdami yoki to'xtang. Obunachilar kelgandan keyin kelib, narxnomalarni ko'rib, grafikadan chiqib ketadimi? Qayerga boramiz? Bankka, notariusga boramiz? Endi har doim bilasizlar, mana bankim. Ko'rsatib qo'y, bittaga borib gap sotmayman. Hozir bank xodimlar ketgan, mana shu yerda bank xodimi o'tiradi. Soatni ko'rsatib qo'y. Mana akajonim, mana soat nech bo'lyapti, aka? Gap sotilmay 21:20 kecha. Hammaga ko'rsating endi. Bitta akalar hammasi ko'rsin. 9:30 bo'lyapti akalar, soat bir qator ko'rib qo'yasizlar. Soat xodim nechiga ishlaydi aka bu yerda? Agarda bugun endi blogerlar kelgani uchun shundan nima qilib hammani jo'natib yubordim-da, tiqa tinchgina nimaga olaylik, chunki tushuntirib berish hamma narsa. Bankim agar klientim kelsa, soat 2 gacha ishlataman. Notariusni ham xudo xolasa, 2 gacha ishlataman, chunki men fakta bilan chiqarganman, bilasizlar, 12 ga ham chiqarib yuborganman. To'g'risida 12 kechasi ham chiqarib yuborgan insonlarim bo'lgan. Mana bankim shu yerda. Notarius ham mana akajon, notarius mana notarius shu yerda. Bizda bilasiz aka, 12 ta viloyat nomeri shu yerda taqaladi. 12 ta viloyat nomeri. Mana notarius xonamiz tushib ketmayaptilarmi? Notariuslarimiz shu yerda akajon. Mana notarius eshigini tushib ketganda endi, yerlarni o'zgartirgan mana aka. O'zimni xonamni nima uchun o'zimni xonam deydi? O'zimni ofisim edi. O'zim xalq uchun akalar, aziz yurtdoshlar, ko'chaga chiqdimki menda notarius yo'q edi. Mayli, yurtdoshlarim qiynalmasin. Boshqa joyga borib sal qiynalayotgandim. O'shalar uchun o'zimni ofisimda men notarius qilib berdimki, men ko'chada o'tiray, lekin yurtdoshlarim qiynalmasin. Safarlar, qiynalmasin deb o'zim o'tiraveraman akajon. Shularni ishi bitib ketsin, men xursand bo'laman. Yaxshi, yana bir ular meni deb keladi. Meni deb kelgan odam, men boshimni ko'taraman. Chunki fakti bilan kommentariyaga yozinglar, pastdagi nomerlarga telefon qilinglar. Pastdagi nomerlar bor, bilasizlar. Pastdagi nomerlarga telefon qilib, call centerlarimiz 24/7 xizmatda. Bemalol bog'lanib, nima ma'lumot, nima savol, hammasiga javob beradi. Akmal aka, necha soatda minib chiqib ketyapti aka? Agar avtokreditga olsa necha soatda yoki naqd pulga olsa necha soatda? Naqdga 20 minut. Mijozlar. Naqdga 20 minut. Naqd pulingiz 20 minutda minib chiqib ketadi. 20 minutda chiqib ketadi. Nomer hamma narsa yo'q ichida. 20 minutda. Keladi, o'tiradi, mashinada bolalar. Yo, akajon, naqdga olasa, naqdga o'zini cho'nchagidan format qiladi. Bilasizmi? Nima aytib ketdi? O'shani ayting aka. Ha, aziz yurtdoshlar. Naqdga olatgan bo'lsalaringiz, u o'zi uchun olyapti-ku. Men naqdga bir narsa olsam, o'zim qilib olaman. To'g'rimi? O'zini pulidan kamiga beryapman. Aformatini o'zi qiladi. To'g'risi. Agarda avtokredit bo'ladigan bo'lsa, biz qilib beramiz. Avtokredit masalan o'sha pulini ichida bo'ladi. O'sha 4450 dollar bo'lsa, o'sha 4450 dollar deb ichida barcha rasxati, nomerigacha qadab beramiz. Notariusimiz, bankimiz, nomerimiz muammo yo'q. Mana salonga o'tirasiz, abetam bor bizda, ujinam bor, zaxtirigan bor. Aziz yurtdoshlar, bilasizlar, hamma narsasi o'zimiz cho'nchagimizda. Va o'shanaga qo'shilgan mehmonxona bilasiz-ku. Kelsa. Hozir shuni so'ramoqchiman aka. Qarang, O'zbekistonda qaysi chekora viloyatidan kelsa,
numarini ham mashinaga qadab berasiz. Aka, o'zingiz ularga jo'natmaysiz. 12 ta viloyat deganim endi 12 ta viloyatda ham harakat qilaman, taqib berishga bilasiz. Xo'p. Endi avval xudo vodiylarga ham bersa, bilasiz, muammo emas bizga inshaalloh. Avvalo Allohdan qo'limizdan kelgan barcha xizmat qila olamiz. İnşallah Allah küçük kuvvet verse doğru mu akıcan? Sen buranın arası değil mi akıcan? Vodiye kaçandan beri? Şimdi inşallah hareket edelim. İnşallah verilerdi. İnşallah şimdi hareket edelim. İnşallah şunları diyelim bölsün deyip görelimiz akıcanım. Biz de okunaçıda güçlü yaptık. İnşallah akıcanım. Şimdi biz de okunaçıda ne de ol ki vodi demez akı. Özbekistan böyle bende görüyoruz. Barçı böyle öyle biz okunaçıda bor akı. Albatta Pabdeşev akıdan kudolası barçılarda sunup konağımız. Akmen akı hemen şu videoları size like basıp. Albatta abone olur akımızda kamerada ilk fikirler bildirip durasınlar. Agar podeshka bo'lsa, maksimal har tomondan podeshka bo'lsa akamizga har kuni kelib 100 so degan narxini tushiradi. Nima demaysiz aka? Quvta shunday. Akajon, aka kelsinlar bo'ldi. Inshaalloh faqat nima? Meni salonimga keling, mani salonimga keling degan maqsadda chiqmayapman. Akajonlar, eshitinglar, bitta narsa aytaman. Aylani va grafikini olib, men oxirida meni salonimga kelinglar, aziz yurtdoshlar. O'shanda bitta ko'raman, men sizga hamma narsani batafsil ochib berib ko'rsatib, kim mashina olib ketsin. Mana endi hozir aziz yurtdoshlar, Gentra'ning farqini ko'rsataman, kelinglar. Mana bu hozir yangi chiqqan avtomashina boshqa bosh zo'r ekan. Elektromobilcha. O'zim mana shunda yuraman aziz yurtdoshlar. Mazza qilaman shunda yuraman. Nima? Yaxshi ko'raman buni aka. Mana Gentra'miz. Mana bu Gentra. Sizlarga aytdim-ku, bu bunda ekonomizer yo'q. Mana sizlarga borgan do'rlaringda bunda mana akajonlar, mana ko'zlaring bilan ko'ringlar aziz yurtdoshlar. Endi odamlar mana bunda ekonomizer yo'q. Mana bunda yo'q. Mana bunda yo'q. Bunda ekonomizer bo'lmaydi. İyi, bunda akajonim qaranglar. Bunda farqi akajonim bunda. Bunda bor ekan. Qarang, menda birontasida biz mafon emasda. Hammasida. Barchasini aytib turaman. Zavodskoy. Zavodskoy. Gap yo'q. Akajon, bora boshqa joylarda reklama qilinglar, mafoni yo'q. Avtomashinalar ko'pida. Bitta savol tug'ilyapti. Chunki nima uchun qolmaydilar? Gap yo'q. Qarang, savol. Qolgan joylarda mafoni yo'q, to'g'ri. Bilasiz aka, aka. Ular mikrofonni o'rniga bonus qo'shib beryapti. Siz nima qo'shib berasiz, aka? Mikrofonni bo'lmasa, Tesla monitor nimaga qo'yganman mana? O, aka, voy mana, voy mana. Akajon, monitorlar. Monitorlar akajon. Tesla monitor ham virusaklar parargasiga monitor bor. Aka, Tesla monitor 20 litr benzin va 7 da poliklar har doim bilasizlar, men odamlar olib tashlagan davrda ham menda olinmaydi. Chunki men beraman u narsani, u yuragidan. U narsani pulini hisoblamayman. Xudo bersin. Aziz yurtdoshlar, bitta narsa aytaman, masalan etishi mumkin, topyaptilar, narsa qilyaptilar. O'shani akajon bizni chiqimimizni ko'rsalar, o'zlari aytadilarki, akajon, siz shunaqa pul topyapsizmi? 200 dollar uchun beraman. 30-35 ta xodim qo'limda ishlaydi. Bitta mana bu arendasiga akajon bilasizmi qanaqa rasot ketadi? Qancha ketadi? Xalq bo'lsa aytib qo'ying. Qancha ketadi? Bitta akajon bitta bir oyda svetimda o'ziga 11 million 12 million to'layman. Bitta svetimda o'zi. Oylik obshi rasotingizda, tinga aka. Aka, obshi oylik rasotim, ishoninglar, endi meni salonim. Sal kichkinaroq salon. Kamida 60 ming 70 ming dollar rasot qilaman. Oyiga. Oyiga. Hazagan pul emas. Rasot. Negativlar rasi yozishyapti. Ha, akajonlar. O'zi u aytadilar, gapiradilar, chunki akajonlar bitta narsa aytaman, men xalqimdan yoshiratgan narsa yo'q. Bu yerda rasotni o'zi biladi, aka. 35 ta odamni har kuni zaftirigini, obedini, ujinini qiling, kisangizdan. Va o'shanga qo'shib oylik bering. 35 ta odamni qora qozonini qaynatib beramiz, aka. Avvalo Xudo rizqi bersin. Har bitta narsani rizqini Alloh beradi. To'g'risida. Men bandadan so'ramayman, Allohdan so'rayman. O'rtacha 300 dollardan oylik bo'lganda ham 10 tasiga 3 ming bo'lar ekan. 20 tasiga 5 million oladilar. Eng kam 5 million. Eng ko'p qancha oladi? 3 millionga kim ishlaydi akajon? Yo'q, 300 dollar. Eng ko'p qancha oladi aka? Eng ko'pi 10 milliongacha oladi akajon. 10 million so'mgacha. Akalar rasxodlarni bekorga aytib ketmayapti akmen aka, sababi negativ yozishyapti aka, poligonu. Aka qo'lini og'ziga tiqib qo'yapti, ko'p qo'yib yuboryapti akalar. Bir qator bu ushbu hafta so'ra akmen akani ham rasxodlarni hisoblab qo'ydi bo'lmaydi. Nechta xodim ishlayapti bu yerdagilar, arenda hisobi bor, mashinalarni olib kelishi bor, tayyorlash bor. Mana bu bonuslarga qo'yishlari bor. To'g'rimi aka? Shunda ham narxlar bozor bilan bir xil bo'lib qolyapti-ku, undan ham arzon bo'lib qoldi. Bozordan ham arzon bo'ladi bizga. Xo'p, Cobalt aka, necha pulga beraman dedingiz? Hozir mana akajon, Gentra tushirdik, beringlar price'ni mashinadan tushib. Ova, qurishda aka, yomon qovutlaringiz bugun aka. Hali mashinani sidirsin aka, qurishda aka. Qovut, qovut bilasan. Qovut, xadavoyda, xadavoy qovut. Qurishda aka, kanaldan kelaman degan bo'lsa, agar mana oq Gentra'larda bor-ku. Xo'p. Bitta narsa aytaman aka, ayting aka. 16800 demaymiz. Ovo, 15 mingga qarasiz. Qarang, siz uchun aka. Akajonim. 700 ham demaymiz. Ala, 15 mingga qarab ketsa edi, hozir yangi. Aka, siz uchun bor-ku 600 olib ketsin aka.
16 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
probegli mashinalar ham bor. Ya'ni robotchi mashinalar. Bu probeg nima bu? Bu probeg. Hozir probegni ko'rsatyapmiz. Aka, probeglarni ko'rsatyapmiz. Ha, probeglarni ko'rsatyapmiz, aka. Necha yuz ming yilini? Qarang, 2021-yil, aka. Korobka, avtomat, korobka, hurmatli o'g'lash avtomashinamiz. Mersonlar qo'yib qo'yishgan ekan. Ko'ringizlar. Bir qator ko'rsatib qo'yinglar avtosalonda. Mana mashinalarni salon qilsam, navrotlari bor. Aka. Jentramizni qaranglar, qanaqa pul bilan chiqyapti, aziz yurtdoshlar. Qaranglar. 1.5 ming deb yuboring akmal aka, 1.5 ming. Akajonim, Jentra, Pony Full, lekin avtomashinamizni mana shu kirilosida, mana shu eshigida pitno bor. Pitnosi bor. DTP bo'lmagan, pitno bor ekan yo'ga, qirilganga sepilgan. Ya'ni ustozimiz ustoziga ko'rsatsin, chunki men aytib sotaman. Men halollab sotaman akajonim. Bu avtomashinamizni aziz yurtdoshlar 2700 AQSh dollari bilan chiqyapti. Jentra 2021-yil full 2700 dollar bilan Jentra minasiz, Damazni puliga. Maza qilinglar. Oylik to'lovi aziz yurtdoshlar 320 dollardan. 5 yilga. 5 yilga. 5 yilga 320 dollardan Jentra so'mga chaqsalaring chaqib ketadi. Akmal aka. Yo'q, benzinda yurgan, shumkalar qilingan mashinalar ichlarini ham olinglar. Mashinamiz juda ham xarajatlariga qarang, endi ko'pchilik so'raydi. Chala abzurmanglar dedi. Ha. Mashina mana shu 2000 qanchadan chiqadiyapsiz? 2700 dollar bilan chiqadi. 2700 dan chiqadi. Oylik to'lovi 320 dollardan. Bu xarajati, dokument-pakmentiga tan narxi qancha o'tadi? Akajonim, mashinamni tan narxini aylansizlar 13300 dollar ko'ryapman aka. 13300 dollar bermaydi. 20larda 14 mingda o'tiribdi. Borib ko'rsinlar. Borib ko'rsinglar, bundaqa navorot mashinani 13300 dollarga bermaydi. Ko'ringlar aziz do'stlar, ko'ringlar. Surishtirib qo'yasiz. Surishtirib ko'ringlar. Aka qarang. Bundaqa mashinani bermaydi aka. 2021-yilda aytayapman men sizga. 2020-yilda 14 mingda o'tiribdi. Borsinlar, aylansinlar. Buni bank misol uchun olib borgandan keyin rasinkasini arzon hisoblaydi bularda. Akajonim, bularda akajon aynan aytayapman-ku. 13300 tan narxi. Tan narxi. Oylik to'lovi 2700 dollar bilan bosh to'lovi 2700 dollar bilan oylik to'lovi 320 dollardan. Aziz do'stlar, mana Jentra, mininglar, mazza qilinglar. Tosh shumkalargacha qilingan mashina aka. Naq pulga bo'lsa ham olib ketaveradi. Naq ham olib ketsa 13300 dollar. Mana, podarkasiga, robotchi mashinalarga, probegli mashinalarga shunda bonuslar ichida bo'layaptimi? Bularga berib bor aka, beraman. Pollik benzin beriladi aka. Akalar. Aka, beraman. Stop qilib qo'yasizlar. Mana shu probegli mashinalarga bonus bilan beryapti birgalikda. Aka, hamma narsasi bor. To Mers, Volvolar, hamma narsa aka. Jon mashinalar qurtsasiz ham. Naq olsa ham ichida. Ichida aka. Avto kirib yo'q, narxga bonus yo'q. Narxga bonus yo'q. Akalar. Narxga bonus yo'q. Avtokreditda bonus bor. Ana akalar. Narxga yo'q akajon, bilasizmi, narxga. Narxga mayli 20 litr benzin quyib beraman, mayli xudo bersin. Mana bu Nexus uchimiz, aziz yurtdoshlar, 2022-yil avtomashinamiz. Bamperigacha radnoy. Mashinamiz 11 oylik tonirovkasi bor. Yurgani 50 ming probeg. Metan gazlari bor avtomashinamizda. Qora bayer. Mashina juda ham qurt sasiyanasi akajonim. Mashinani ko'ringlar. Qimmat pulti bor. Metan gaz 4-chi pakalida turibdi. Ichlarini ham olib o'tinglar, ko'rsinlarda. Maza qilsinlar mashinani. Kraskasi qanaqa desak? Bamperigacha radnoy. Bamperigacha. Radnoy kraskasi. Zapaskalar tushmagan. Mana aka, zapaskalar tushmagan avtomashinani. Zapaska balon. Tuluch. Barchasi joyida. Metanlarigacha bor ekan. Metanlar qo'yilgan. Metanlar qo'yilgan avtomashinamizga aziz yurtdoshlar, musofirlar. Bu avtomashinamizni, Nexus uchimizni. Hop. Qaranglar. Hop. Aziz do'stlar, sizlar uchun qilib beraman. Nexus uchimiz, qaranglar. 2750 dollar bilan chiqyapti. 2022-yil chiqara bera olmaydi, aylansin. O'zbekiston bo'ylab. Bermaydi buni. 2750 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lov 265 dollardan tashkil qilyapti. 265 dollar oyiga, ha? Aka, 2700 dollar bilan dedi. Metallar 2750 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 265 dollar. Mashinani aka, asalligini qaranglar. Lekin gap yo'q. Maza qilsinlar. 10 oy tonirovka ruxsatlari. Aka, buni motor qismlari akajonim. Gap yo'q. Buni tan narxi qancha qilib berdi? Akajonim, yana bu ham bor-ku. Hoppa, qani aka. Ekonomizer. Hop, men full pozitsiya.
hamma narsasi qimmat narsa, mana ekran majorlik, full pozitsiya. Konditsioner, ABS tormozi, hamma narsasi har yo'q bor. Avtomashina avtomat korobka ega, ega kerak bunga, aka. Bitta kam shopur deb qo'ying. Jonini chiqarib qaydasin buni. Mazza qilsin aziz toshlarim. To'g'risida bu narsa ham shular uchun har doim aytib o'tib ketaman-ku, ozgincha bo'lsa ham qisman qo'shilishini. Endi mana Kobil dedilar-ku, Kobildan ham boshlaylik bir narsa deylik. Ana qoyar. Xushda gap, xushda vaziyatlar keldi. Aka, endi mana narxini tushasiz. Qarang. Tan narxini aziz toshlarim uchun buni tan narxini 2021 yil avtomashinamizni 11400 dollar qilib beraman. Gap yo'q. Mexanika varianti ma'kimi? Aylansin, avtomat. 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 11400 dollar qilib beraman. Aylaninglar aziz toshlar, ko'ringlar, bunaqa pulga berilmaydi. Sizlar uchun. Aka, aka, bugun fakti bilan ko'rsataman. Bo'ldi mashina qani, bugun Andijon mashina bozorida. Aka, qarang, bu Kobalt aytmayapti-ku, Nexus ishlatyapti-ku hozir. 2022. Lekin uni ham uni tonirovkasi, paketining gazlari bor edi. Xuddi shu holatda 12200 dedi. Haqiqatan 11400. 400 ga beraman deyapti. Bermaydilar. 21 farqi. 22? E, bu ham 22. 22? 2022 yil avtomashina. Andijon mashina bozorida, Toshkentda sindirdi. Aka, Andijon bozorini ham sindirdik. Aka, qarang, o'rtashib qo'y. Qarang. Aka, akmanacha. Akajonim, bitta narsa aytaman, har doim aytaman-ku men. Ko'ringlar, fakti bilan kelinglar, men shunga qarab yuraman. Chunki mana obunachilaringizga ayting akajonim, borib solishtirib ham ko'rsinlar. I o'sha agar olgan bo'lsangiz, o'sha videoyingizni ko'rib, keyin men Amaldagi avtosalonni. Chunki har doim aytib o'tib ketaman-ki, bo'lsa-bo'lsa yurtdoshlarga bo'lsa, bo'lsa-bo'lsa musofirlarga. Aka, omon yomon qilyapsan. Aka, inshaalloh. Bitta vaqt joyga kel. Bitta va'da berib qo'ying xalq uchun. Mashinani kraskalariga 100% garantiya deyapsiz. Agar ustasman kelsa, mashinani probeg nimasini kraskasini ko'rsa, chiqib bo'lsa, nechi pul kamiga beramiz aka? 10 million kamiga. Shu gapingiz uchun 1000 dollar. 1000 dollar akajon bitta narsa. Bu yoqqa ham qarab gapiring, bu yoqda ham xalq qarayapti aka sizni. Bugun fakti bilan aka keldi. Bitta odam keldi, bir karis keldi. Karis keldi-da mashinani akajon shunaqa ko'rdilar, Kobiltimda. Hop. Apparatni tekshirdi. Ular yana aziz yurtdoshlar, quloqqa qo'yib bizni yuraklarimiz tekshiradi-ku. Motorni shunaqa tekshirdilar aka. O'sha odam ketdi-da. Ishlab turgan motorni? O'sha ishlab turgan motorni prosta kameraga olmadik-da biz. Aka shunaqa tekshirdi, motordan kirib gulishtirdan chiqib ketdi. Aziz yurtdoshlar, sizlarda ham shunaqa insonlaring bo'lsa, kelsin motordan kirib gulishtirdan chiqsin. Avvalo xudo javob. Men akajonim 13 yosh, 12 yoshimdan shunaqa bo'laman. Odamlar apparatni ko'rsa, men inshaalloh ko'zda ko'raman. Lekin o'shanga ham ishonmasam, bizni bilasizlar. Akamda salonida ustalar bor. 10 ustada tekshiradi. To'g'ri, ko'rganmiz. Tekshiradi. Mana bizda mashinalarni bilasizlar, hamma mashinalarimizda ichida pechati bo'ladi, qo'l qo'yilgan, ko'rikdan o'tilgan degan. Bilasizlar, bizning hamma avtomashinalarimiz shunday. Nima uchun? Aziz do'stlar, bizga hech kimni aldaganimiz yo'q. Hech kimni pul bizga kerak emas. Motoridan kirsa, gulishtidan chiqsa, rahmat desam. Kobalt avtomashinalarimizda aziz do'stlar, qaranglar. Kobalt Bespravek. Kobalt Bespravek avtomat oq full stylimiz. Kobaltimizda. Xurshid aka. Qarang. 12500, 12500 novoy. Qarang. Oq Kobaltimizda bosh to'lovi 13000, 3200 dollar bo'ladi. Ha, 3000. O'zbekiston bo'yicha aylaninglar, chiqarib bera olmaydi 3200 dollar. 3200 dollar bosh to'lovi 5 yilga. Toshlar bermaydi 3200 dollar bilan. Bosh to'lovi 3200 dollar. Oylik to'lovi aziz toshlar, sizlar uchun qaranglar. Oylik to'lovi 2900 dollar tashkil qilyapti. Yo'q, oylik adashib ketdingiz. Yo'q, 300 dollar ekan. 10 dollar oyiga. Kechirasiz. Aka, odamlarga shuncha huquq to'rdingiz, ma'nolar berib-berib. Bosh to'lovi. Bosh qarang, oylik to'lovi. Qaytarib o'tamiz akalar. Aziz do'stlar, qaranglar. Bosh to'lovi Kobaltimizda. Xo'p. 3200 dollar, oylik to'lovi 310 dollar tashkil qilyapti. Kobalt full pozitsiyamiz 5 yilga. Aziz do'stlar, agarda Mamda qasiga yangi chiqqan mokrimiz aziz toshlar. Bu avtomashinamizni sizlar uchun qaranglar nima qilib beraman. Mazza qilinglar, bir mazza qilinglar. 2900 dollar bilan chiqyapti aziz toshlar, musafirlar. 2900 dollar bilan oylik to'lovi 310 dollar tashkil qilyapti. Aka, naqdini aytdingizmi, naqdini? Naqdini. Naqdini ham bir gapiring. Naqga. Naqdini. Naqga men bu svetlarni olaman desalaring aziz toshlar, bu svetlarni sizlarga borku 13100 dollar qilib beraman. Avtomat qaroqdi. Avtomat polni full pozitsiyasi. 13100 dollarda bu rangini qoralar dedik-ku, qora bayrlar. Akmar aka, qarang. Raspradaj olinglar. Akmar aka, 13100 dan raspradaj qilib beraman. Mazza qilinglar, aziz do'stlar. Akmar aka, yevro bilan stylni narxida farq o'ynaydimi? Yo'q. Narx bir xil. Bir xil aka. Faqat rangni o'ynaydimi aka farq?
Oq bilan 100-200 farq bor. Oqni shuluq berasiz, aka. Oqni oshib ko'rsating. Oqni olaman desalaring 13350 dollar qilib beraman aziz. Naqdga 13350. Yo'q. Bozorda 400 sotyaptilar. Aylaninglar. Bozorda aylanib ko'rdim, aka. 50 chap ketib berasiz, xolos. 13350 bo'lmaydimi shuna? 500. 13400 ga men aytdim, berasanmi dedim. Men 13400 ga bermayman. Aka, siz ayt, kuni chiqdilar. 13 mingdan kobud beramiz dedilar, lekin u yevro, bilasiz, orqa misr. O'shani aytibman. Yevro. Akajon, uni men 12800 qilib beraman. Ana, o'shani aytibman. Akajonim, kesinlar. Mana bu borku mexanikani, aziz yurtdoshlar. Mana mexanika kobultimiz. Polni full pozitsiyasi, aziz yurtdoshlar, musofirlar. Mana bu avtomashinani naqd olaman desalaringiz, 12000 dollar qilib beraman. 12100 dollar emas, 12200 dollar emas. Oq full mexanika, naqd olsalaring. Qabezi bormi? Hamma narsasi bor aka. Aka 20 litr benzini ham bor. Poliga ham bor. Aka, 12000 AQSh dollari qilib beraman, naqdga kelib olib. Do'stlar, agar kommentar yozinglar, Sergeli mashina bozorida men bilaman narxi. Sergeli mashina bozorida aka qimmat ekansizni. Mexanikani 12000 dollarga beraman deyapti. Mexanikani 3050 dollar bilan ko'rsatgan. Bosh to'lov 3050 dollar, oylik to'lovi 288 dollar tashkil qilyapti. Bu avtokreditga. Avtokreditga. Ikkinchi qarang, avtokreditga qanday bo'ladi aka? Misolga gapira olmay qoldingiz aka, savol bering. Men qarang, bitta zo'r savol, mana qarang. Ketdimi deymanda? Qarang, narxlarga to'g'ri kelib ketdimi deymanda? Mana endi tilimni qichitdingiz o'zingiz. Xo'p, bir narsa deng. 12 ming dollar naqdga beryapsiz. Naqdga beryapman. Avtokreditga 12 ming dollarga berasizmi? Akajonim, avtokreditda o'zining rasxatlari bo'ladi. O'shani aytding aka. O'sha rasxatlarini hisobga olib aytayapman-ku. Avtokreditga kelayotgan bo'lsak, 3050 dollarga bosh to'lovi, oylik to'lovi 288 dollar tashkil qiladi. Aka, qarang, mana xo'p, bitta dangaldan gapiraylik-ku. Mana shu hozir bozorda naqdga 12200 turibdi. Lekin avtokreditga, avtokreditga 12200 emas, 12300, 12400 chiqaradi. 12.5 uradilar. Avtokreditga 12.5 uradilar. Akajon, shuncha pul tikib 300 dollar foyda qiladilar. 300 dollar. Akajonim, 300 dollar foyda qilyapmiz, eshiting. 300 dollar. Bu men avtosalon akajon. Men ko'chada qo'yib sotmayapman. Masalan, to'g'risida? Yo'q, 40 ming shanba akshanba kuni berib qolgan kuni 5 mingdan bermayapman akajon. Endi tushundim. Avtosalon bu akajon. Nima uchun? Bozorda. Javobi bormi mashinani? Aka, ertaga akajonim, ertaga akajonim, mana bu chirog'i ishlamaydi deb Amalbek avtosalonga kelsa, biz chirog'ini qilib beramiz. Sotdim, mendan ketdi emas. Salon degani bilan akajonim, sizlar tushuntirib o'tinglar xalqqa. Salon degan bilan salonni tushuntirib bilish kerak. Salonga kelib erta javobgarligi bor. Erta har bitta avtomashinani olgandan keyin so'rab keladilar, aka, manaqa buzilyapti, anaqa buzilyapti degan gap uchun biz avtosalon qilganmiz. Masalan, ko'chaga men ham qo'yib sotsam agar avval xudo, men ham beraman aka. Aqbal aka, bitta o'ziga yarasha mashaqqat. Yana bitta gapni narsada qo'shib ketay Aqbal aka, mana avtosalonni farqini o'zi aytib qoldi aka. Qaranglar, avtosalon deganda olayotgan mashinalar bu to nomerlarga o'tguncha hurmatli aka, qaranglar. Bu ko'zingizlar olibdi. Buni polni ishlari ham ko'zingizlarda oldi bo'lib, afarbit polni nomlarga o'tish mashinasi bo'ladi. To'g'rimi aka? Akajonim, olganda keyin garantiya berilyapti. Bitta chipi chiqsa, akani o'zi aytyapti. 1000 dollar minusga beraman deyapti. Nima uchun? Nima uchun deylapti? Qaysi biri aytadi 1000 dollar kam? Qaysi biri ayta oladi akajonim? Boshiga aytib qo'yib turib, keyin javob beradi. Bermaydi aka. Bo'ldi, endi shuni ko'rganman akajonim. Bozorda aylandim, ko'rdim. Aka, bitta narsa aytaman, ko'zim bilan ko'rganman, bitta narsani. Shuna kelyaptilar aka. Xo'p. O'zini ustosi bilan kelyapti. Xo'sh. O'zini keladilar. Masalan, endi u gap yomonlash emas. Siz menga ishonyapsiz? Xo'p. Kelyapsiz. Mashinaning kraskasi bor. Shuna qaraydilar, 200 dollar olsa bo'ldi. Ana bechora kuyib ketsin ham mayli. Toza deb chiqarib yuboraman. Toza deb chiqarib yuboradilar. Aka, 200 dollar bersa bo'ldi, bilmaysizlarmi? Bilasizlar ko'zlaringiz. Yo'q, qarang, akasi ukasi shunday qilar kerak bo'lsa. To'g'rimi yo'qmi? Keladilar akajonlar, mana bu mashinani ko'zimni oldiga bo'lyapti aka. Ko'zimni oldiga bo'lyapti, endi aytmaymiz, prosta. Mashin bir bok kraska. Bir bok deganda mana shu mashinni bu boshidan oxirigacha kraska. Ha. Yonida ustasi bilan kelyapti-da. Mana shunday qilyapti. Bering shu pulga deyapti, 300 dollar bering, shu mashina o'tib ketadi. Shunday qaradim, ichim kuydi shu insonga. Shu insonga ichim kuyib. Ey, mashina deyapman, nech pul ekan deyapman, bir-bir kraska-ku. Akajonlar, bitta narsa aytaman, aziz yurtdoshlar, musafirlar. Sizdan 300 dollar foyda qilsam, 400 dollar foyda qilsam, zato halollab beraman. Zato ishonch bo'ladi, zato so'rab kelib ola olasiz. Nima uchun? Bitta narsa aytaman, o'sha 300 dollarga men boy bo'lib, siz kambag'al bo'lib qolmaysiz. Realni avtomashina minasiz. Ertaga urmaysiz o'zini, men kuyib ketdim, men yonib ketdim degan gap bo'lmas. Realni toza avtomashina olinglar, aziz yurtdoshlar. Maza qilinglar, to'g'rimi? Erta salon degan bilan erta kelib so'rab olasiz. Bitta narsasi, bitta shaybasi ishlamasa ham, biz avtosalon kelsangiz, biz kalamiz bilan javob beramiz. Aka, endi ayrim roliklarda reklamada ko'rdim.
boryaptilar da oq kobultni asl narxlari aytilmaydi. Faqat dartmonni boshqasini aytibdi-da, mana dartmonni oling. Avtokreditga ham 12200, naqdga ham 12200. Oqqa boradigan bo'lsangiz, narx qani desiz, aytmaydi narxini. Biz aytyapmiz. Endi qarang aka, misol uchun 12000 naqdga so'raysiz, o'zim bozor buni so'rab ko'rdim, 12500 naqdga ham, avtokreditga ham 12500. Lekin siz hozir naqdga 12000 aka, qancha qilib 12200 dedingiz? 12000 dollarga beryapman. 12000 deyapsiz? 12000. Avtokreditga aka 300 dollar, 400 dollar qo'yib aytaman. 300 dollar, 400 dollar. 300 dollar aka shuncha pul tikib, shuncha xizmat qildi. O'shaning uchun do'stlar, iloji bo'lsa rozi bo'lsalaring aziz yurtdoshlar, musofirlarda va dunyo yo'q. Aka videoda o'zi boshda mikro keltirib bermadik-da. To'g'risiz aka. To'g'risiz. Bunaqa narsa yo'q. Bular shuni bekarga aytib o'tmadim. Aka jonim. Men mana sizlarga aytaman, aziz yurtdoshlar, har doim borgan har bitta salonlaringizda grafikini olib kelinglar. O'sha grafikka qarab yuramiz. Biza men har doim aytaman, rizqni beradigan Alloh. Peshanangizga yozilgan bo'lsa, amalda yaxshi salonni olasizlar. Peshanaga yozilmagan bo'lsa, men o'zimni mana qilib 8 ga bo'lay, bo'lmaydi. Har bir narsani Allohdan. Rizq bo'lsa, men Allohdan so'rayman, bandadan emas. Negativlar, sizlarga ham Alloh insof bersin, deyman-ku. Qaysi biringiz gapirdi? Meni gapirib chiqqanlarga men gapirmadim. O'shanga ham Alloh insof bersin. To'g'rimi yo'qmi? Men gapirmadim. To'g'risi. Masalan, o'sha insonlardan gapirmay, narsa qilmadimki, o'shalarga ham insof bersin. Masalan, biz ham gapirsak bo'ladi. Yo'q, gapirgan gapiraversin. Til besyak-ku, to'g'rimi yo'qmi? O'shuning uchun bir sahobamiz og'ziga tosh solib yurarkanki, men nito gapirib qo'ymay. Men nito gapirib qo'ymay deyarkan. Shunday ekan. O'shuning uchun og'ziga tosh solib yurarkan. Chunki til besyak gapiraveradilar, mandaq qilyapti, unda qilmay. Sizlarga ham insof bersin, sizlarga ham shunaqa mashinalar nasib qilsin. Xullas 12000. Keng bilan tanishing aka. Kenglar Darton Blue'lar aka jonim. Darton Blue'larimiz ham bular Darton Blue. Darton Blue Gentle Cobalt'larimiz akajonlar. Hozir full pozitsiyasi hamma yog'i bor. Cobalt avtomashinamiz Darton Blue. Buni ham qaranglar, aziz toshlar, sizlar uchun. Hop. Darton Blue Cobalt'imizni sizlar uchun aziz toshlar, buni ham 2900 dollar bilan chiqaramiz. Oylik to'lovi 310 dollar tashkil qiladi. 2900 dollarga Cobalt'da keladi. Hamma yog'i bor. Masla Cobalt qilib beraman aziz toshlar. Sizlar uchun. Sizlar uchun. Endi qaranglar. Mana bu mashinani bitta 2019-yil avtomashina. O'q, probegillar kelyapti. Probegillar, bular ham sizlarga. Kapotida bor. Mashkulet krilosda bor. Yumshoq balonlar, mashinamiz faqat 92 benzinda yurgan ekan. Egasi aytganicha, mashin chokki, hamayog'i gaz qo'yilmagan benzinda, monitorlar, video registratorlar, balonlar, chokki balonlar turibdi avtomashinamiz. Hamma yog'i bor mashinamizda. Avtomatik rubka, monitor bor ekan. Ha, shunday. Qo'yib tashlangan, xullas, alohida akkumulyator holatda. Shunday. Kech qulaymiz endi aka buni. Aka, naqdiga. Buni qaranglar, bu Cobalt'imizda. Bosh to'lovi. Bosh to'lovi 1.5000 dollar bilan chiqyapti. 1500 ko'rib beryapsiz aka. 1500 dollar bilan Cobalt beryapman, aziz yurtdoshlar. 1500 dollar bilan. Oylik to'lovini qaranglar, aziz yurtdoshlar. 258 dollar. Evet, 258 dollar tashkil qilyapti. Aka. Kobi 258. Aka, Yandex qaralaringizdan mazza qilasizlar aziz yurtdoshlar. Bo'lsa-bo'lsa sizlarga bo'lsin aziz yurtdoshlar. Mana shu avtomashinalar. Qarang. Bosh to'lovi Cobalt'imizda 1.5000 dollar. Oylik to'lovi 258 dollardan oshmayapti. Hozir qarang, bitta mashinani olib, arendaga haydasa ham, taksi qilaman deb, dastlabki qilaman deb bo'lsa ham, aka Toshkentda menimcha bir 300-400 dollarga bersa kerak edi bitta mashina. Shunday aka. 1.500 dollarga berib yuboryapsizmi aka siz? Akalar, 1.500 dollarga minib tushib ketasizlar. Kunligiz solasangiz borki, 3 dollarmi, 5 dollarni tashkil qilyapsiz. Xuddi shunaqa-da. Arendaga 5 dollar. Aka, men tannaqa qancha qilib berasiz? Tannaqa naqdga olaman deyotgan bo'lsa borku, aziz toshlarim uchun borki, naqdga bu mashinamni 10.000 ham demaymiz. 7.000, 8.000 ham demaymiz. 9.000, 700 ham demaymiz. 9600 deb beraveramiz. Yili nechchi edi? 2019-yil avtomashinani aka. Bo'lsa-bo'lsa aziz toshlarga bo'lsin. Endi yana bitta narsa bor ko'chada. Bilasizlar, oila boqar degan nom olgan Damas va Labo avtomashinalarimiz bor. Ularni gapdan o'zim chiqarman. Aka, aka. Bilasizlarki, mana bu 13500 deb bozorda. Ha, 13500, lekin menga naqd qolsa 13100 dan olib ketsin raspradaja. Agar avtokredit bo'ladigan bo'lsa, avtokredit bo'ladigan bo'lsa, aziz yurtdoshlar, musofirlar 2900 dollar bersin, bosh to'lovi oylik to'lovi 310 dollar tashkil qiladi. Gap yo'q aka. Bosing 13100. Avtomat full qora.
Bo'lak bosib qo'y. Endi yana skitkadagi mashinalarim bor, aziz do'stlar, sizlar uchun Spark avtomashinamiz. Nechchi buni yil? Spark 2019-yil. Spark Polni full avtomat karobka Sparkimiz. Sparkimizning mana shu yerida pitnosi bor. Bilasizlar, har doim men aytib o'tib ketaman aziz do'stlar. Mana shu yerida pitno bor. Mana shu yergacha lak sepilgan. Bu yerga o'tmagan. Mana shu yerda qirilganga sepilgan. Bu yerga tozdi, qolgan joyi bampergacha radnoy avtomat karobka Sparkimizni aziz do'stlar. Bo'lsa bo'lsa sizlarga bo'lsin deyman har doim. 1050 dollar bilan chiqyapti. Aka 1000 qilaylik shuni. Akmal aka 1000 qilaylik. 1050 dollar bilan 2019-yil avtomat karobka Spark yo'q, aziz do'stlar. Mazza qilinglar. 2019 oylik to'lovi, oylik to'lovi sizlar uchun oylik to'lovini 213 dollar. 213 dollardan. Aha, voy, sinib ketdi lahlar. Aka, sizlar O'zbekiston bo'yicha aylanib ko'ringlar deganimga sabab bor-da, chunki aylanib ko'ringlar Amalbek avtosaloniga. Bu bir haftalik skidka sizlar uchun bomba. Qurishdagi gapirmaysiz akajonim, mana narsindirish aka. Sindirik, sindirik aka. Aylansizlar endi. Obunachilaringizga o'sha qurishdagi shokdi o'sha. Aka, aka. Videoda boshidan aytdi-yu, narxlarni sindiramiz dedi mana. Sindiryapti. Aka, bozorlarda qanday narx? Shundaqa mashinalar nechi pul? Bozorda reklama qilayotgan insonlar bormi? Kelsin chiqsin. Qancha tannar? Ayting endi, odam narxini 8000 qilyapman. Bunga bermaydi. 8000 dollar. Aka, 6000 qo'yaring, 6000. Qo'yish aka. 8000 bilan 2019-yil Spark qidiring bozorda aka. Ana bo'ldi. Yana qayerda qidiramiz. Bor 300000 yurgani. Bor 300000, 350000 yurgani bor. Yarimi yo'q. Lekin mening mashinalarim bilasizlar qanaqa ideal sostenada turadi. Avtomashinalarimiz. Ochinglar, salonlarini ko'rsatinglar, bolalar Sparkda. Bir mazza qilsin, ochib ko'rsatinglar. Ochib ko'rsatinglar. Bir mazza qilsinlar, salonlari Mers rullar qo'yilgan. Hamma narsa bor, hamma narsa bor. Kapot ustida termosi bor, lakizaki. Ha. Mana shu yerda. Ustida mana, mana shu yerda lak bor edi, u yo'q edi. Shunday. Ye, akajonim. 1050 dollar bilan chiqyapti. 1000 dollarga qilib beraveraman endi. Aka, o'zi tan narxi 8000. Aziz do'stlarim uchun tan narxi 8000, oylik to'lovi birinchi to'lovi 1050 dollar, oylik to'lovi 213 dollar. Ha, bes konditsioner. Hamma narsasi bor, full pozitsiyasi. 1050 dollar bilan avtokreditga 5 yilga oyiga 213 dollar. Sumkalarga chiqadi. Boshqa bormi? Bor akajonim. Gentramiz, mana hozir keldi. Qora bayirmi? Qora bayir. Qara, sizlama. Tonirovkasi yo'q ekan. Ruxsat yo'qmi? Ruxsat tugatdi. Men bilasiz, aytaman. Shu probeglimi bu? Ha, probeglik. 29000 yurgan. 2022-yil. Avtomashinamiz 2022-yil. Qora bayir gentramiz. Mana shu yerda pitnosi bor. Ichiga o'tmagan. Mana shu yerga pitnosi bor. Men aytib o'taman. Avtomashinamizda, aziz do'stlar, gentramizda 3000 dollar bilan 2022-yil Gentra chiqarib beraman. 3000 dollar evaziga 2022-yil mashinamiz. Polni full pozitsiyasi. Endi sizlarga aytib o'tib ketaman, bunda ekomomayzer yo'q. Qimmat pulti bor. Mana mashinamiz motorlari 40 holatda. Mana bunda ham ekomomayzer yo'q. Bu ekomomayzer yo'q. 3000 AQSh dollar bilan chiqardi, benzinda yurgan. Oylik to'lovi 343 dollar tashkil qilyapti. Mana mashina. Mana. Mana qimmat pultlari turibdi. Hamma narsasi bor avtomashinani. Yana bunga bonusi bilasizlar, 7 polik va 20 litr benzin podarkasi bonusi bor. Mazza qilinglar aziz do'stlar. Bitta savolga javob berib keting. Avtokredit qilib beraman deyapsiz aka. To'g'risi mana sezilarli tarzda arzon narxga chiqarib beryapsiz aka. Menga ham chiqarib berdingiz. Bu yerda ham chiqarib bersiz arzonga ichkarida. Qarang aka. Obunachilarga aytib qo'ying. Aynan qaysi bank bilan ishlaysiz aka siz? Akajonim, men har doim sizlarga aytib o'tib ketaman, bizada, bizada brend bank i Capital Bank. Biza boshqa bank bilan ishlamayman. Faqat bitta bank Capital Bank. Capital Bank bilan ishlaymiz, chunki realli fakti bor bank. Biza Capital Bank bilan ishlaymiz. Biza har doim shu boshidan avtokreditni boshlagan bo'lsak ham Capital Bank bilan ishlaganmiz. Gap yo'q. Boshqasi, chunki ham price tez, hamma narsasi tez. Tezligi aka 5 soatda chiqarib yuboradi. 5 kunda emas, 4 kunda emas. 5 soat 4 soatda chiqarib yuboraman yana valyutni. Valyutnini qolgan joylar 3 kunga 2 kunga chiqarib yuboradi. Gapi. 1 kunda 5 soatda chiqarib yuboramiz. Nima uchun? Inshaalloh harakat qilamizki har bitta bizni deb kelgan insonlarda biza shunaqa tezlik. Tezlikda bilasizlar, birinchi o'rinda turamiz. O'zbekiston bo'yicha. Aka, qolgan boshqa banklarga kelsa, o'zimiz bank topib kiramiz deb bermaysizmi? Yo'q, akajonim, bermayman, chunki men faqat Capital Bank bilan ishlayman. Capital Bankga sodiqsiz. Akajonim, yillik aylanmasi 12%. Qolgan banki 35%.
to'g'rimi? Siz hozir chaqib ko'rsangiz, akajon, erta dollar ko'tarilgan davrda ham 1 yilga 300 ming farq qiladi. 300 ming farq qiladi. Hozir mana uni ursam 6 milliondan chiqib ketadi. A bu necha sumovoyda? Sumovoyga. To'g'ri. Sumovoyga chiqsam 6 milliondan chiqadi. Aziz toshlar, sizlar sumovoy bilan kelsalaring, men farqini ko'rsataman. Dollarga chaqinglar. 343 dollar chaqinglar, qancha bo'ladi sumga? Taka anglayapti, taqib olinglar. 43. Chaqib olinglar. Bu narsalar o'zi hisob kitob qilishib olsin. 343 dollarda. 4 million 400 ming. Aka hayotda chiqmaydi. Aziz do'stlar, o'zlaringiz hisob kitob qilinglar. Valyutangiz hech qachon adashmaysizlar. Esa dollar ko'tarilsa, hayotda 1 yilga ko'tarilsa 300 ming farq qilyapti. Agarda 13% 18% bo'lganda dollarda ana sumovoy bilan to'g'ri keladi. Ana sumovoy bilan to'g'ri. Nechun bo'lgan dedingiz? Agarda mana bu bizda mana bu yillik aylanma summasi 18% bo'lganda, 18 bo'lganda sumovoy 32% bilan to'g'ri keladi. Ana shunday. 32%dan kelib 5 milliondan 6 milliondan to'lab yurganlar bor. 6 million, akajonim, 6 million kami. Ana 21lar bor-ku, 7 million to'laydilar. 21larga. A bunda akajonim solishtirib ko'ringlar, mazza qilasizlar. O'sha uchun doim kim gapirgan bo'lsa, valyutada xato qilmaysizlar. Inshaalloh har doim plusga o'tib ketasizlar. Har doim plusda. Yana bu yerda jentralarimiz bor. Mana jentra mexanikalar akajon raspradajga qo'yganman. Qarang aka. Jentra mexanikalarni qaranglar. Jentra mexanikamiz 3500 dollar bilan chiqyapti. Jentra mexanikamiz 3500 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 305 dollar tashkil qilyapti. Maslahat fondi. Bu Jentra avtomashinamiz. Aka, bular 23 hozir. 23 23. Jentra 24 yo'q. Eski avtomobillari bor. Agar bor aldab borib 100 dollar berib texpasportini masalan na qilib 24 qilib yana borsa aforma 4 23 qilar. Hozir bitta narsa ma'lumot aytib qo'y aka. Bozorda ko'rayotgan bo'lsangiz, 20 uju mana bu yil chiqqan jentralar bor-da, ularning hammasini akalar texpasportiga 23 yozilgan ekan. 23, 23 birorta yo'q. Bo'lsa agar bo'lardi bizda. Ta'kidlab qo'y. Demoqchiman, masa deyapsiz ko'pchilik 24 ekan deb nima qilmasin deyman. Yo'q, erta borgan davrda baribir ham 23 qilib beradi aka. Menimcha yilda oxiriga ma'lum shunaqa bo'ldi-ku. 16 chiqdi, lekin 13 edi. Ma'lum birlar. 16 oxirgisi, lekin baribir 13 edi. To'g'rimi yo'qmi? 13 yil ishlab chiqarilgan, 2016 sotilgan. Shunday aytasanmi? Endi aziz do'stlar, yana bitta narsa sizlarga aytib o'tib ketaman. Bu narxni aytmadim. Aytsang aka, bu naqdga, naqdga sindirib. Naqdga, naqdgami? Ha, bilmi? Agar naqd olatgan bo'lsangiz, mexanika jentralarida qanaydir 12 ming deb borsangiz. Akajonim, bitta narsa qilib beraman, mazza qilsa yurtdoshlarim qilsin aka. Demaymizdan bitta bering, demaymizdan. Sindirayli aka, 13200 ham demaymiz. 13100 ham demaymiz. Hala bo'lmasa. 13000 ham demaymiz. Hala. Ketdi. 13900 ham demaymiz. 12800 ham ketsin aka. 12800. Aziz do'stlar uchun mexanika masla bez probek. Bir hafta faqat bonus bilasizlar. Akalar 7 kun aytib aytilgan narsa olan. Aziz do'stlar uchun har bitta narsa ozgincha bo'lsa ham qissam. Ey, Amalbek avtosalonida arzon qilib berayotgani yo'q. Aylaninglar, aylaninglar yo'q. Qilib bera olmaydi. Qilib bera olmagan ham. Qilib bermaydi. Esinlar aka. Ana. Esin. Endi mana hoyat aka, ey, oila boqarlarga navbatinglar. Oila boqar degan aka. Akajonim. Mashina sindiraylik endi aka. Sindiramizku o'zi. Gap yo'q. Bozorni ham sindiring, avto kreditni ham sindiring. Inshaalloh, inshaalloh. Hammani hurmatini joyiga qo'yganda. Aka, bozor sindirish bo'lsa xalq mazza qilsin aka. Bozor sindirish emas akajonim. Men hech kimni konkurent emasman. Yo, aka, sindiring xalq mazza qilsin. Xalq uchun aka. Arzon joydan olsin aka. Akajonim, qaranglar, namozimiz. Hop. Sizlar uchun qaranglar. Ko'k ko'kni aytaymi, oqni aytaymi? Oqidan boshlaylik aka. Oqidan. Sraz orzoniga qarab yuguring, oqidan. Bozor sinsin. Qaranglar, 2500 dollar bilan chiqyapti. Hop, 500 dollar bilan. Hop. Oylik to'lovi 191 dollar tashkil qilyapti. 191 dollar kelar. Kuniga qanchadan tushyapti? 191 dollarni tirs 3 dollardanmi? 2 dollardan. 30 kunga bo'lib olinglar, 31 kunga. Qanchadan tushyapti? 3 dollardan akajon. Endi shunaqa atrofda aziz yetib kelar uchun aytchi. Mana bu ranglilarimiz 21 ranglilarimiz. Qanaqa? Qani nima? Akmal aka, 8000.
Yok ya ki canım. Pazar neyle tatlı var mı? Ake okuyayım demeyemizden bitti birin yiyin ake halkısın mazak. Ake 8000 de. Sakkolatkan mesela 8350 kıveririm ake mazak sınır ake. Ana 8350 dolar. 8350 dolar damasın. Fotoğraf görüp peysen var hocalar. Mamdaka rengi de kareyler. Ake olamaz deseler. Maygiren dediler. Bu ne madesem böyle adı. Bu rengi ake uzunu. Siyatı var da. Hoş kanak yiyken bitti işte. Bu Osman yaradın gel. Osman Musaffa deyildi yo. Bağrı deniz açılı yürüldü. Bu işe ne karan yake canım? O işe her biten arasında biliş gerek. Bu rengi yake canım. Damazımızdı. Maygirin rengimizdi. 1950 dolar bile kıberimiz. Aylık tolu 191 dolar taş yakılı yaptı. Boş tolu 1950 dolar bile. Maza kılın değil mi? Damaz ki. Ake canım bu maşinanı alıp zakiske kaydamayız. Mehnat tıksın. Kültü tapsın. Maybretine yürüyün. Uziz, mehnatni damazda qiling, lekin bu sizga may baho bersin. To'g'rimi yo'qmi? Nima qilib beratdi aka qolganini? Akajonim, nima deyman men har doim? Mehnat qilib bunda akajon o'rtoqlarim bor-ku. Malibilarda yuradi, lekin 5 ta damazi bor mehnatda. 10 ta damazi bor mehnatda. Narxga 8000 qilib beraman aka. 8000 dollar olib ketsinlar akajon. Barcha bonuslar ichida 1950 bilan chiqarib beryapsizmi aka? 950 dollar ichida barcha bonuslar ichida. Hamma narsasi ichida aka. Vodiydan kelsam tushib bermaysan narxga. Aka vodiydan kelsa qani vodiydan kelsa mayli. Bir narsa qilib beraman. Narxga kelsa bor-ku 7900 qilib beraman. Oshmasa. Sizga ham bo'lsa vodiy deganingizcha qilib berdim aka. Aka vodiylarni ham yaxshi ko'ramiz. Aka hafta kirgan necha soatda minib chiqib ketyapti aka. 5 soatda aka janob, 5 soatda inshaalloh. Agar 5 soatdan kech qolib kelsa endi qanaqadir bir aka vaziyatlar o'p qolsa. Turib sizga. Aka 5 soat, 6 soat masalan 6 soat olaman, 5 soatgacha inshaalloh chiqarib beramiz. Avvalo Alloh o'zi 24 soat olamiz. Chunki 5 soatda chiqib harakat qilamiz. Aka sizga ham shtraf qilay aka 5 soatdan kechikadigan bo'lsa. Bitta xodimni nima uchun olganman? Shu chiqarib berish uchun olganman deya aka. Janob, o'sha uchun bitta narsa aytaman. Agarda masalan inshaalloh bir kunda o'tib ketsa benzin qilib beraman bonus bilasizlarku. Bir benzin bo'ldi. Benzin poli bak qilib beraman, poli bak. Agar bir kunda o'tib ketsa. Ha shtraf. Ana bo'lmasa do'stlar. Ke, ana gap aka plus mehmonxona, choy poy joylarni birga aytadingiz. Yana mehmonxonalar ham plus. Gap yo'q. Minus emas, plus. Demoqchiman, komfort yotadi. Zaftirgadan ujinigacha plus. Oga viloyatdan kelib bo'lsa, abitdan keyin yo'lga chiqib bo'lsa, kechroq kelishadi-da aka. Bemalol aka. Joylar bilan choylar bilan birgalikda bor. Aziz toshlar, har doim aytib o'tganman, jonlaring sog' bo'lsin. Uzoq yetib kelganlar eson-omon yursin. Alloh kasbkorlariga baraka bersin. Martabalari bundan ziyod bo'lsin. Yana bitta narsada o'tib ketaman. O'shalar ham ota-ona bag'riga, xotin bala-chaqasini bag'riga eson-omon kelish nasib bir roz aylasin. Har bittasiga aytaman musofirlarga. Chunki ular ham 100 so'm deb yuradi-da akalar, bilasizlar. Bir so'm pul topishni o'zi bo'lmaydi. Ular uchun masalan bir narsa aytaman, hammani omadini bersin. Mana shu 2024-yil hammaga barakatli yil kelsin. Hammaga omadli yil kelsin. Mana omadli xaritimiz kelgan-ku. O'sha uchun chaqirdik omadli bo'lib, har bittasini eshigida 3tadan 4tadan avtomashinasi bo'lsin. Demak, xayrlashib qolyapmizmi? Endi xayrlashamiz. Inshaalloh. Biz tilab qolamiz O'zbekiston bo'yicha nomer eng arzon avtosalon mana shu akamizniki Amarbek bo'lsin aka. Bo'lsin aka. Aka nimaga bo'lsin? Menga bo'lsin, xalqqa bo'lsin. Xalqqa bo'lsin. Bizni yuzimizni yerga qaratmagan ekan. Inshaalloh. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa aka, bizlar sizga jazolaymiz. Lekin bitta narsa, har bittasiga aziz toshlar laykni bosinglar, jonini chiqaringlar. Albatta aka. Aziz toshlar. Sizlar uchun shuncha narsa harakat qilyapman, lekin bitta laykni ayamanglar deydi. Mana akam uchun layk bosib qo'yinglar do'stlar. Laykni aka bosinglar. Bitta bir gap bo'lib ketdi endi aka. Endi aka xalq layk bosishi, sizni xalq qo'llab-quvvatlashi barchasiga o'zingizga bog'liq. Sababi agar siz narxni sindirib tursangiz aka, xalq o'z shuni ko'taradi aka sizni. Inshaalloh. Akmalbek, Amalbek shuni ko'tarib qo'yadi. Faqat sizga qo'ygan joylarga nisbatan arzon, maksimal tarzda arzon qilamiz. Biz u yerda aytaylik aka shuni. Sababi lekin u yerni aytaman, lekin haqiqatdan bozorda arzon qilib tashlaysiz aka. Akajon. Sababi Akmalbekga qarang. Aka hozir ham aytib o'tdim, bir so'm pul topishni o'zi oson emas aka. Odamlar ko'ryapsizlar, moshina pulchimas mana. 2 million, 2 million so'm pul topish uchun bir oylab tinmasdan ishlaydi aka. Shuning uchun iloji boricha odamlardan so'rab qolamiz, obunachilardan ishonchli hamda iloji boricha agar arzonroq joydan xarid qilishlarni maslahat berib qolamiz. Agarda aytib o'tyapti, ko'rsin, borsin, mana grafikani olib berib turing aka, mana grafikani olib qolgan joylardan olib kelsin. Akmal aka qolgan salonda mancha ekan aka, 5 yilga mancha chiqarib beryapti aka, naqd pulga mancha chiqarib beryapti. Aka siz va'da bergandingiz, so'z bergandingiz, shuni arzon qilib bering deb bersanglar. Bo'ldi aka. Aziz toshlar, bitta narsa aytaman, endi men ko'chada sal yana ishlarimiz bor, chiqib ketishim mumkin. Mana jiyanim o'rnimdan. Akajonim. Mana ismi bu yoqdi. Tanishtiring aka obunachilar bilan. Ismi Temur. Temur aka. Temur jiyanim meni o'rnimdan nima xizmat bo'lsa qiladi. Yugurib-yugurib xizmat qiladi. Ammo meni o'rnimdan keladi. Chopib qo'lingizni olib, meni o'rnimdan xizmat bo'lsa, nima xizmat bo'lsa mana jiyanim, yana bitta jiyanim bor, mana Zohidjon, bu ham keladi. Mana bu jiyanim ham yonimda yuradilar. Mana shu ikkita jiyanim xizmatda.
20 tori yetdi. Yana o'zimda Radnoy akaman bor. U ham sherda, u ham xizmatda. Mana shu 3 tasi nima xizmat bo'lsa qiladi. Gap yo'q aka. Salonni ochganingiz necha yil bo'ldi aka? Yil bo'lmadi hali menimcha. Buni ochganimga bir 6 oy bo'ldi. 6 oy, yarim yildan o'sha o'tdi. Boshqa joyda edik. Lekin yarim yildi akalar yarim yil ichida o'sha nom chiqarishdi o'zi oson emas akalar. O'sha mana ko'ryapsizlar, internetga kirsanglar faqat mana shu Amalbek avtosalon chiqib kelyapti. Demak, o'z-o'zidan emas akalar. Nimanidir arzon qilib beryapti, nimanidir bonus qilib qo'shib beryapti. Bitta narsaga qoyil qoldim aka, probegli moshlarga ham siz bonus qo'shib beryapsiz. Shunday, shunday. Gap-gap. Gap aka. Akalar, probegli moshlarga bonus qo'shib beryapti, kreditga ham arzonga chiqarib beryapti. Hoyt. Hozir toshlar yana bitta narsa aytaman, pastdagi nomerlar bor. 24/7 deganman har doim bilasizlar. Bemalol telefonga ulanib, Telegram bor, WhatsApp bor, Instagram bor, hammasi bor. Va o'zimda YouTube'im bor. Amalbek Auto yozsalaringiz, YouTube'im, Instagram'im hammasi chiqadi. Pastdagi nomerlar bor mana sizlarda. Bemalol 4-5 ta nomer bor. Telefon qilib bog'lanib, bemalol ma'lumot so'ranglar. Nima ma'lumot bo'lsa, inshaalloh boshchisiga javob beraman. Bitta pasport evaziga, hurmatli obunachilar. Bitta pasport evaziga. Bitta pasport hamda bitta ayollaringiz, masalan, aziz yurtdoshlar, bir xillari kelyapti-da, ayollar sizdan chiqyapti. Chunki taqdir davrida ayollar kerak bo'ladi. Ayollaringiz sizdan. Agarda ayollaringiz o'sha masalan Buxorodami, Samarqanddami, masalan, inshaalloh menda shunaqa narsa bor. Rossiyadami yo eriz Rossiyadami keriz onlayn qilib bera olaman. Rossiyada bo'lsa ham shu bir kunda hal qilib beraman. Bilasizlar, inshaalloh roziligini olaman. Masofa rol o'ynamaydi aka. Menga yo'q. Necha yoshdan necha yoshga kelardingiz? No problem, no problem. Ana, 21 yoshdan 65 yosh, yo, 65 emas, 62, 63 ham qilib beraman. Inshaalloh harakat qilaman, yurtdoshlarimni. 21 yosh. Maza qilinglar, yana nima davron olib beray sizlarga? Endi Ahmad aka siz ham obunachilar uchun nimadir deng aka. Narxlarni sindirib aka. Kelishtirib bersiz bo'ldi, xudo xohlasa. Qanday bo'ldi akajon? Qanday bo'ldi? O'ta go'zal bo'ldi akajon bugungi suyotga. Tafaqqa ketamiz aka agar bu gaplar bilan. Bilasizmi qanaqa javob berishingiz kerak edi? Men qanday bo'lgan deganimda siz qanday bo'ldi deysiz kerak edi. Qanday bo'ldi? 7 kunga, 7 kunga. Akmal aka. Bonus. Bonus prodaja. Mana shu 6 ta bulovr orada pushkadasiz. Inshaalloh. Aka. Aka, men har doim fakti bilan ko'rsatdim. O'sha davrda siz razvedkaga kelasiz. Xurshid akam har 3 kunda kelib, aziz toshlar yana endi Xurshid akam bosadi inshaalloh nasib bo'lsa. Mana meni kichkina o'g'lim bog'chadan kelyapti. Assalomu alaykum. Yo, ana. Assalomu alaykum. Bu meni kichkina o'g'lim Muhammadjon dedilar. Mana shu o'g'lim xudo xohlasa. Necha yoshar u aka? Bu 4 yoshar. Mana shu o'g'limni ko'ringlar, shu o'g'lim ko'p yo'qolib qoladi Xurshid aka. E, nimaga u? Bilsinlar shu meni o'g'lim beligini bilsinlar. Ha, ko'p yo'qolishi bog'chadan keladi, uyga chiqib ketadi. Ha, belichasi bor. Beligi bilan chiqib ketadi mana shu. Yo, unday qilmadi shu Bilsinlar, agarda mana shu yo'qolib qolgan davrda pastdagi nomerlarni YouTube'dan ko'rib Amalbek avtosalonida o'g'li deb olib kelib beringlar. Sizlarga bonus bor. Sizlarga bonus bor. Xo'p, aka, endi xayrlashib qolamiz, nima qilamiz endi Akmal aka? Xayrlashamiz endi, kutib qolaman sizlarni aziz yurtdoshlar. Xullas, bemalol kelaveringizlar, omadlaringizni bersin. Aha. Sizlarni kutib qolamiz. Keyin akalar, ko'rdinglar, videomiz oxirlab qoldi. Akmal aka bilan qo'limizdan kelgancha akalar cho'ntak bob narxda bo'lgan mashinalarni xalq uchun ko'rsatib o'tdik. Akmal aka men qo'limdan kelgancha akalar ancha-muncha foydasidan shart kechib yubordiz. Ko'rib turibman aka o'zim ham, chunki bozorda ham yurgan odamman. O'zidan qolar gap yo'q. Aliuska akalar mana qo'limdan kelgancha ko'rdik. Akam bilan bugun mehnat qildik. Odamlarga iloj boricha to'g'ri keladigan mehnat qildik aka. Albatta shuni qadrlagan holatda odamlar like bosib qo'yadigan umiddaman. Qaranglar, yana bitta ukam bor. Bekzod. Yaxshi. Hujjat ishlarimni, akajonim ishlarimni mana shu jiyanim qiladi. Umridan baraka topsin. Eldi xizmatida. Va alaykum salom. Mana shu jiyanim. Ha, fondli hujjatni mana shu jiyanim qiladi. Umridan baraka topsin. Oyog'ingiz bor-a? Yana bitta jiyanim bor, Rustam degan. Ko'rib yaptı. Shunday qo'llab-quvvatlab qiladi. Rustam degan jiyanlarim shu o'zimni jiyanlarim. Hammasi begona emas. O'zimizni hammasi shu yerda o'zimizniki. Hammasi o'zimizni nimalar. Gap yo'q aka. Og'a, biz pastda cho'tki xizmat qiling, bo'ptimi? Inshaalloh, hammasi. Ha, cho'tki xizmat. Og'a, siz ham akajon, akajon deb. Agarda aziz toshlar bular qila olmasa, menga telefon qilinglar, o'zim bular bilan gaplashib, bilasizlar, narxini ham kelishtirib beraman, bemalol. Men bo'lmagan taqdirda mana shular xizmat qiladi. Kelganda qanday qilib olish kerak? Akajonda. Unday emas, o'sha tanmadingiz. Akajonim, akajonim. Qanday videoda? Videoda boshda ham. Mana mana shuni kutib olish kerak. Videoda boshda ham aka, ma'zilda aytib o'tdingiz, endi videoda oxirlab ham qoldi aka, tugatyapmiz, bitta ma'zil tushirib. Akajonlar, yaxshi qiling. Yujni vokzaldan kelishingizda, o'zgarish mostidan o'tganda, o'zgarish mostidan o'tganda o'rtada svetofor bor, bilasizlar. Mashin bozor, quyliq mostiga yetmasdan, karmashkada chap qo'lda Amalbek avto. Yoki navigatorga Amalbek avto deb yozsa chiqadimi? Ha, chiqadi O'zbekistonga. Navigatorga yozasizlar, Amalbek avto deb chiqadi. Agar Moshin bozordan kelishingizda, quyliq mosta o'tganingizda, mosta haydab o'tganingizda o'ng qo'lingizda o'zi
katta qilib yozilgan-ku Amalbek avto bitta bo'lib turadi. Bilasizlar. Yoki operator qizlarga telefon qilsin, lokatsiya tashib berishadi. Men malol, operator qizlarga mana pastdagi nomerlarga telefon qilib bog'lanib, lokatsiya tashab beradi, xohlagan joyingizdan kelinglar. Agarda aeroportdan kelayotgan bo'lsalar, telefon qilinglar, voditellarim bor, borib aeroportdan olib keladi. Sizlar uchun. Agarda kechqurun qolaman desalaringiz, 2-3 ta voditel bor, shaharda ham aylantirish tekin aka. Toshkent City'larga, Magic City'larga boraman. Standdan, standdan aka jonim. Bo'lsa xalqqa bo'lsin. Aka jonim bo'lsin. Akalar, xayrlashib bo'lish vaqti keldi, Akbar aka. Aka, xayrlashamiz. Sizlar bilan bugun hurmatli obunachilar, Amalbek avtosalon hamda qolgan blogerlar birgalikda narxlarni 7 kunga sindirib tashadik. Albatta poddeshka deb bo'lasizlar, like bosib kanalga obuna olib qo'yasizlar. Sağ olun. Bo'lasizlar, a'zolar Amalbek avtosalon. Sağ olun. Aka endi boshini bitta olamiz.